ota bobolarimiz to'g'ri aytgan yer insonni boqadi paxta bo'ladimi g'alla yoki boshqa o'simlik bo'ladimi yo bo'lmasa yer qaridan qazib olinadigan madan bo'ladimi hammasi insoniyat farovonligiga xizmat qiladi ona zamin shunday saxovatli Bitum nimaligini hamma yaxshi bilsa kerak hech bo'lmaganda asfaltlangan yo'llar qora <laughs> saqich bilan yopilgan tomlar bu mahsulotni sizga eslatsa ajab emas aslida u siz sizu biz tasavvur <laughs> qilgandan o'n chandon ko'proq sohalarda ishlatiladi asqotadi. ona zamin yaqinda o'zbekistonga ana shunday moddaning ulkan zaxirasini taqdim etdi ya'ni navoiy viloyatining zarafshon tubsizligida mamlakatimizdagi eng yirik o'ta yopishqoq neft va bitum koni topildi unga yangi o'zbekiston degan nom berildi yer qaridan topilgan bu ulkan zaxira mamlakatimizda keyingi yillarda geologiya sohasini rivojlantirishga qaratilayotgan e'tibor natijasi hamdir sanoat energetika guruhi va kontiki Exploration kompaniyasi hamkorligida aniqlangan bu kon markaziy osiyodagi eng yuqori texnologiyali konlardan biriga aylanadi deyishmoqda mutaxassislar ushbu konning bitumli neft zaxiralari taxminan 100 million tonna ekani aniqlangan rejaga ko'ra bitumli neft qazib olishning maksimal yillik darajasi 2025 yilga borib 1 million tonnani tashkil etadi buning uchun yiliga bir yarim mingta quduq qazish rejalashtirilgan keyingi 12 yilda konni o'zlashtirishga 2,5 milliard aqsh dollari miqdorida sarmoya kiritilishi taxmin qilinmoqda loyihaga amerika qo'shma shtatlari kanada va rossiya singari mamlakatlarning xalqaro neft konlari xizmatlarini ko'rsatuvchi kompaniyalar ham jalb qilingan yangi o'zbekiston konining ochilishi sanoat energetika guruhi kompaniyasining ikki ming o'ttizinchi yilga borib neft qazib olish hajmini bir butun o'ndan olti million tonnaga yetkazish strategiyasining bir qismi hisoblanadi konchilarimiz bugungi kunda ishlab chiqarishni yiliga 425 ming tonnadan e'tibor qiling 500 ming tonnagacha ja, oshirishga erishgan yangi o'zbekiston konini o'zlashtirish esa bu ko'rsatkichning sezilarli darajada oshishiga olib keladi shu tariqa mamlakatimiz yaqin kelajakda import qilinadigan xom neft hajmini qisqartirib o'z xomashyosidan qayta ishlangan mahsulotlar ishlab chiqarish imkoniyatiga ega bo'ladi qisqacha aytadigan bo'lsak yangi kon mamlakatimiz sanoatiga navbatdagi o'zgarishlar to'lqiniga sabab bo'ladi